Boshlandimi? Ha? Ha? Boshlanibdi. Siz o'ylashingizdan oldin men bilib bo'ldim boshlanganini. Ha? Men o'ylashimdan oldin sezadigan odatingiz bormi? Topinchi hozir sigarini men o'ylayapman. Tongdagi yoqimli havomi sanayt, yo ishqdan taralgan navomi sanayt. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bunchalar zo'rsan ko'rsatuv yana efirda. Bizning kayfiyatimiz a'lo. Aboskini bilmayman. Nimaga mana savol? Qarang, nima uchun a'lo mana? Chunki bugun yana insonlarning kayfiyatini ko'taramiz. To'g'ri lekin bir tarafdan. Keyin men sizga bitta savol bermoqchiman, qarang. Mana qiziqdi menga. Har bitta inson o'zini mana shirin bir nimadir tashvishi bor, to'g'rimi? Niyati, mana orzusi. Siz mana aynan mana shu oyga, mana shu kundagi orzungiz nima? Nimaga erishmoqchi? Ayta olmayman. Mana xursand qilish. Bir umr sevsam, bir umr sevsam. Yo'q. Yes, sovg'a. Sizga sovg'a? Siz arzimaysiz. Sizga sovg'a berish bo'lmaydi. Tosh bilan uraymi? Qanday qilib Farina? Mana siz O'zi sizga sovg'a berayotgan insonlar juda ko'p, xavotirlanmang. Men nima olib beray mana? Hadi, nima olib beray 8-marta? bilmasam. Mashina padarka qilaymi? Yo'q, rahmat. Pulchalik. Yo'q, shart emas. Qadrli yurtdoshlar, assalomu alaykum. Salomatmisizlar, kayfiyatinglar yaxshimi? Mana shu joyni mana Instagramga qo'yamiz. Men o'zimning reelsimga qo'yaman. 8-martga Farinaga nima sovg'a olib beray mana kommentariyada yozinglar. Eng ko'p like yig'ganimni olib beraman mana, va'da. Faqat qimmatroq narsa yozmanglar. Tashkil etib. Bo'pti, mayli, biz ko'rsatuvni boshladik. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan.